Assalomu alaykum hammaga, qadrli yo'ldoshlar. Mana sizlarga Lohmann Sandy германский zotni uy sharoitida boqilayotgan holati. Bu yerda hozir 450 dona tovuq bor, sotilyapti. Yoshi 5 oylik, manzil Toshkent, Nazarbekda. Narxlari 70 ming so'mdan deyilyapti. Ya'ni объем da oladiganlar kelishtirib berilaveradi. Donaga, объем ga sotuv bor. Agar uzoq joydagilar bo'lsa, доставка larimiz bor. Доставка pullari alohida hisoblanadi. Kelib ko'rib, netib olinaveradi. Qilingan vaksinasi, yoshi, tuxum berayotganligiga garantiya beriladi. Tovuqlarimiz Lohmann Sandy германский zot bo'lib, Germaniyada kashf qilingan tovuq bo'ladi. Bir yilda yiliga 300-310 ta tuxum beradi bu tovuqlarimiz. Tuxumni rangi молочный. Молочный rangdagi tuxum beradi. Sharoitida boqadiganlarga yaxshi imkoniyat, kelib ko'rib, netib olaverasizlar. Agar menga xo'rozi kerak deydigan bo'lsalaring, xuddi mana shu zotni o'zini xo'rozlaridan ham bor, bir 20 tacha xo'rozi ham bor. Xo'rozini ham qo'shib berilaveradi. Agar uy sharoitida, misol, boringki, o'zlarining tuxumini iste'mol uchun boqiladigan bo'lsa, 10 taga bitta xo'roz qo'shsa yetadi o'sha. Endi birinchi marta boqadiganlarga boqish tartibi, yem ratsionlari haqida ma'lumotlar beriladi. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar. Описание ga gruppalarimizni yozib qo'yamiz, a'zo bo'lib qo'yadilar. Rahmat.